Uka, man tillalarimni hammasini hisoblab bergin. Mana shu gapirayotganlarga bir ko'rsatib qo'y, bir kino qanaqa olinishini. Yana kino olasizmi, aka? Endichi, bitta gap aytaymi? Yomon xotin olgandan ko'ra yomon kino olgan yaxshi. Shuning uchun yana bitta kino olay. Hisoblab ber. Hop, aka, bu 583 pul ekan. Siz kino olib charchamas ekansiz, lekin biz sizni kinolaringizni ko'rib charchab ketdik, aka. Ay, unaqa demangda, mani ham muxlislarim bor. To'rtta, beshta qarindosh urug'larim bor ko'radigan. Yaxshi ham qarindoshlaringiz bor ekan, aka. Bu qarang, 37 18 chiqyapti. 920 000 hisobladim. 34 205 000 bo'lyapti. Bular 750 проба ekan. Bular hozir umumiy hisoblaymiz. Nima qilib tashlagansiz? Ichki qilib tashlagansiz. Ha, endi buni kimdir o'g'irlab ketmasin deganmanda. Boylab boylab qo'ygan. Seyfi ham olib ko'tarib kelamiz. Hisoblab bering. Zo'r hisoblasangiz, seyf ham ko'tarib kelaman. Hozir chetga hisoblayman. O'zi ham rosa olib kelibsiz-da. Qayerdan olib kelibsiz? Endi katta kino olyapman-da. Shuni o'xshasin kinongiz. Так. 252 67. 1 200 dan grammini qilib beraman. U 303 204 000 bo'lyapti buningiz. Общий hisoblab ukam, bittada aytgin. Man endi to'g'ri narsa bunaqa tushunmayman. Pulni bergin, ketay tezlash. Общий bo'lsa общий da. Hammasi 337 409 000 chiqyapti. Endi ukam, qo'shginda, endi ozgina, katta kino olmanman man. Qo'sh. Mashina olganingizda qo'shib berardim, lekin kinoga qo'shib bera olmayman. Uzr. Qo'shib ber, qanaqa bo'lasan, qo'shib ber. Ozgina. Dirdim, lekin o'zi zo'r hisoblading. Mayli, ber, bormi shu pul, chiqadimi hozir? Aka, shu baqirganingizga ham 100 000 qo'shib berdim. 337 500 000. 20 million, 40 million, 60 million, 160. Mana, aka, 337 500 bo'ldi. Mana, aka, paket. San'at sovg'alari o'zingiz. Bo'pti. Xullas, ertaga bir 3 milliard tayyorlab qo'yinglar, xo'p. Seyf o'zini ko'tarib kelaman. Zo'r ekan narxlaringiz. Faqat mana shu paket yaxshiroqni olib kelib qo'ygan, xo'p. Qabul. Lekin kinoni yomoni chiqadi. Ko'rasan. Bekor gapirgan ekanman, qo'shmagan ekanman deysan. Mana shu yozayotganlar bor-ku. Mana shu yozayotganlar. Hali hammasiga ko'rsatib qo'yaman. Kino qanaqa olishini.